Ko'p sonli muxlislarimiz O'zbekiston Respublikasining eng kuchli va ko'zga ko'ringan futbol klublaridan biri Paxtakor futbol klubining ashaddiy muxlisi ekanligini va ushbu klub haqida videorolik tayyorlashni mana 3 oydirki bizdan so'rab keladi. Bugun mavzuga navbat yetdi. Turfa olam bugungi videoroligini Paxtakor futbol klubi haqidagi qiziqarli faktlarga bag'ishlaydi. Paxtakor futbol klubi 1956-yil 8-aprel kuni tashkil topgan deya qayd etilgan. Biroq Paxtakor futbol klubi chempionatdagi birinchi uchrashuvini aynan shu kuni o'tkazgan. Demak, klub undan oldinroq tashkil topgan. Ilk uchrashuvini Paxtakor klubi ilgarigi Molotov shahrining futbol jamoasiga qarshi o'tkazgan. Bu shahar hozirda Perim nomi bilan yuritiladi. Paxtakor jamoasi sobiq Sovet Ittifoqining Oliy Ligasiga eng tez suratda chiqqan jamoalar qatoriga kiradi. Paxtakor 1960-yilgi mavsumdan sobiq Sovet Ittifoqining Oliy Ligasida to'p sura boshladi. Birinchi Oliy Ligadagi uchrashuv 1960-yil 9-may kuni Moskvaning Torpedo jamoasi bilan o'tkazilgan. Eslatib o'tamiz, 1960-yilgi mavsumda Paxtakor jamoasi ligada 14-o'rinda mavsumni yakunladi. 1979-yil 11-avgustda afsonaviy Paxtakor jamoasi Dnepro-Dzerjinskiy osmonida 8400 metr balandlikda halokatga uchragan. Bu kun klub tarixida eng fojiali kun bo'lib, nafaqat O'zbekiston futboli uchun, balki bu butun ittifoq futboli uchun juda katta yo'qotish bo'ldi. Falokat sodir bo'lgan kuni samolyot bortida bo'lgan Paxtakor jamoasining 17 ta a'zosi bu yorug' olamni bevaqt tark etdi. Paxtakor o'yingohiga kiraverishda 1979-yilgi baxtsiz falokat qurboni bo'lgan jamoa a'zolariga yodgorlik o'rnatilgan. 1990-yil ittifoqning Oliy Ligasida Paxtakor oxirgi mavsumni 14-o'rinda yakunlagan. Bu paytda jamoa murabbiyi Fyodor Novikov bo'lganini ma'lumot o'rnida taqdim etamiz. Paxtakor futbol klubi faoliyati davomida 10 marta O'zbekiston chempioni va 11 marta O'zbekiston kubogining sohibi bo'lgan. 2007-yil esa jamoa mustaqil davlatlar hamdo'stligi tarkibiga kiradigan davlatlar o'rtasida o'tkazilgan chempionat chempioni bo'lgan. Paxtakor klubi stadioni tashkil topgandan buyon Paxtakor markaziy stadioni hisoblanib, stadion 1956-yilda qurilgan. 1996-yil va 2008-yilda stadion qayta qurildi. Paxtakor stadioni bir vaqtning o'zida 34 mingta muxlisni o'z bag'riga sig'dira oladi. Shunga qaramay, markaziy va xalqaro uchrashuvlarda ona stadion 55 mingdan ortiq muxlisni sig'dirgani haqida ham ma'lumotlar bor. Paxtakor stadionida birinchi uchrashuv 1956-yil 20-avgustda, birinchi xalqaro miqyosidagi uchrashuv esa 1956-yil 19-sentyabrda Albaniya poytaxtining Tiran shahrini Dinamo jamoasi bilan o'tkazilgan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz kutgan turfa ma'lumotlar oldinda.